juda ko'pchilikda qo'rquv bor, ishonchsizlik bor. Ertang kunga iloji yo'q degan narsa bloklar qo'yib tashlagan. Iloji yo'q, bo'lmaydi degan narsalar odamlarni nima? Bloklarga solib tashlagan. Endi toki mana shu bloklarni miyadagilarni mumkin emas, iloji yo'q, qilib bo'lmaydi deganni oldin chetlab surib o'rniga nima qilsa bo'ladi? Imkoniyati bor, harakat qilsa bo'lar ekan, hamma narsaning iloji bor degan fikrlar kelish kerak-da va o'shandagina odamlar pozitiv nuqtai nazar bilan dunyoga qarash paydo bo'lar ekan. Hamma narsani o'ng ko'z bilan qaragin deydi-yu. Mana shu o'ng ko'z bilan qarash paydo bo'ladi odamlarda. Siz sekin-sekin hamma narsaga negativ emas, pozitiv qarashni boshlasangiz, o'sha yerda imkoniyatlar shunda ko'rish boshlaysiz. Kimdir musor ko'radi, kimdir musordan, musor zavod qursam bo'ladi, perorabotka degan narsa ko'rish boshlaydi. Shuning imkoniyatni ko'rishni boshlaysiz. Miya tayyor bo'lsa, miya shunaqa narsa, yerga o'xshagan narsa, yaxshilab shudgor qilib, o'g'it berib, suvni berib, juda ham hosildorligini oshirganingizda bitta urug' tushsa bo'ldi. Bitta urug' tushsa, u albatta keyin chiqib o'z hosilini beradi. Sizlarda ham shunaqa. Hozir faqat tayyorgarlik qilishlik kerak. 1 yil, 2 yil, 3 yil kerak bo'lsa, 5 yil tayyorgarlik qilinglar, mashqni yaxshilab tayyorlanglar. To'xtamaslik kerak-da buning uchun. Informatsiya uje ochildimi miya? Uje berish kerak bunga. Berish kerak. Mana shunda kelajakda bitta ideya paydo bo'ladi sizlarda. O'zingizlarning qobiliyatingizlar, o'zingizlarning sohalardan o'zingizlarni yillar davomida oshirib kelgan shunaqa bitta ideya paydo bo'ladi. Ana shu keyin o'ylaysizlar, uje masshtabni, uje shu narsani qilishi, juda ham kattalashtirishi va o'sha orqali qanaqadir o'zingizda hissa shu dunyoda o'zgarishiga, nimandir qilishga, hissa qoldirishga o'zingiz ishonishni boshlaysiz. To shu nuqta kelmaguncha katta portlash, katta bir o'zgarish bo'lmaydi odamda.